Bir vaqtni o'zida san'at sohasida faoliyat yuritib turib, bir necha kasbda, ya'ni o'sha aktyorlik deymiz, xonandalik, boshlovchilik, san'at sohasiga oid bo'lgan turli faoliyat turlarida faoliyatini yuritayotganlarga qanaqa fikrdasiz? Endi qaraysiz. Men hech ham insonchun yomon anaqada emasman. Masalan, ijobiy o'sha tomonlarni har tomonlama hammasini eplayotganiga qandini ursin, omadini bersin. Misol uchun bitta soha bo'yicha bir kishiga 70 hunar oz deydi-yu. Bugungi kunda. Bugungi kunda. Albatta qo'lidan kelibdimi, qilish kerak. To'g'risida hamma o'sha sohalarda, misol uchun biznesmi, yo boshqa sohami, yo san'atni ham tashlab qo'yish kerak, san'at ham bo'lsin. Uni ham joyiga solib qo'yish kerak. Bu yerdagi boshqa sohalarni ham joyiga solib qo'yadigan bo'lsa, to'g'risi. Lekin bir maqol bor-ku, kifoyonni ketidan yugurib, kisiga ham erishmay qolishi mumkin degan. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, bugungi kunda ko'p san'atkorlarimizni ham xonandalikni, ham aktyorlik, ham suxandonlik deylik, telejurnalistlik, turli faoliyatlarni olib borishyapti. Agarda o'sha har biri o'zini ijodi bo'yicha jon berib kirishib ijod qilsa, menimcha ijod yanada gurkirab, u mavqe o'sishiga sababchi bo'lmasmikan? Endi to'g'ri, bir tomondan u gapingiz ham to'g'ri. Endi men undamoqchimanki, endi misol uchun suxandonmi u, hammani ham qo'lidan suxandonlik kelavermaydi. Endi misol uchun qo'shiqchimi, misol uchun qo'shiqchi suxandon bo'lolmaydi, hammani ham qo'lidan kelolmaydi. Agar o'sha sohani agar eplaydigan bo'lsa, agar u narsani haqiqatdan ham u tomonini ham, suxandonlik tomonini ham, qo'shiqchilik tomonini ham, boshqa tomonlarni ham agar qoyilmaqom qilib bir xilda olib boraladigan bo'lsa, unga gap yo'q. Endi agar uni buni ham eplolmayman, uni ham eplolmasdan unga ham bunga ham qilish, u noto'g'ri narsada. Chunki bitta yo'nalishda oldin yaxshi mukammal bo'lib turib, keyingi yo'nalishga o'tishim mumkin, yo'lmasam keyingi yo'nalishda parallelni olib borishim mumkin deb o'ylayman. Endi ba'zida misol uchun san'atkorlarimiz bor, misol uchun ba'zilari biznes qiladi, yo'lmasam yana boshqa hunari bor qo'lida, yana boshqa bir sohada ishlaydi, ham san'at ham misol uchun endi o'zini ishlari bor. Shu san'atkorlarimiz ham misol uchun el ardog'idagi san'atkorlar, ular ham misol uchun eplab yuribdi-ku. Men o'sha narsalarga qarshi emasman, men misol uchun havas qilaman. O'sha hamma narsani eplab yurib, me'yoriga yetkazsa, undan a'lo ustiga a'lo nur deydim. O'zi bugungi o'zbek san'atiga keling, shou biznesiga deylik, siz qanaqa baho bergan bo'lardingiz? U yuqoriga qarab o'sayaptimi yoki pastga qulayaptimi? Hozirgi kunda shou biznesi misol uchun o'sib ketyapti deb aytish qiyinroq bo'ldi, to'g'risini aytsam. Nimaga? Sababi bilmayman, hozir ozgina shunaqa haligi o'tish paytimi, o'tish davrimi deyman va qolaversa haligi juda ham haligi man san'atkor bo'lmoqchiman, man ashula etmoqchiman, man bir ashula etib ko'raychi, man o'zim bir sinab ko'raychi, man bir taniqli bo'lib ko'raychi degan san'atkorlar ko'payib ketdida, o'sha san'atkor bo'laman degan san'atkor deyish ham qiyin ular misol uchun shunaqalar ko'payib ketdida, san'atkorlarda nima desa bo'ladi, juda ham bir anaqalariga futur yetkazib qo'ydi nomiga. Chunki nima misol uchun ular o'zlari san'atni tushunmaydi, san'at sohasida yurmagan, san'at sohasida o'qimagan, lekin el ichida yuradi. Ular misol uchun har xil o'zini yurish turishi bilan, o'zini tartib intizomi bilan odamlarni fikrida bir yomon tushuncha qoldiradida, odamlarni fikrida keyin tamom san'atkorlar haqida уже boshqacha boshqacha tushuncha paydo bo'ladi. Demak san'atkorlar hammasi shunaqa ekanda, mana u aslida o'zi u san'atkor emas-ku, u biznes uchun kirgan shu san'at ichiga, biznes yo'lida misol uchun pul topish maqsadda yo misol boshqa bir maqsad, hamma har xil yo'nalishda kirgan, to'g'risi san'at.
Yani o yüzden adamlar da kopayıp gitken sebepliğe ki alıge sanatkarlar gibi nisbetten adamlar da hazır az gelen fikri özgür geldi bu ile. Aslında o sanatkarlar da sanaydı gen olsa şov biznesimizde sanatkarlı. Sanatkar da atasa buladı. Sanatkar da atasa buladı. Ağzı misal için sanatkar da akıl ben tutulmam ona kadar kopayıp gidiyorum. Şuna kısal. Biz ne Özbek şov biznesini, sanatını yine de ravajlanışı, yukarıya çıkışı için ne melek kılışınız gereği de böyleyiz? Biz sanatımızı ravajlanışı için bu da... Sana kadar takıklı koyuş gereği mi? Yok ki talablarını küçüğe ettiriş gereği mi? Ne kılış gereği? Yok, talablarını hem küçüğe ettiriş gereği. Sanatkarlarımız yanısı var. Sanatkarlar az gibi yengilliği bir iş gereği. Hazır ki, hazırda misal için bağırı bağırıp sanatkarlarımızda kıyın şarait bu pütetken sebebi bana televizyoneler cüdeyem nakını kımmat kıvar. Televizyoneler cüdeyem nakını kımmat kıvar yandan ki sanatkarlarımız ne kısın? Bu misal için televizyoneye pul dolasın mı? Bola çaka baksın mı? Ya bir uzunu bir kem köstünü kısın mı? Ya bir klip olsun mı? Ya bir koşu kısın mı? Vakit ketkazışı bilmiyor. Asosiy bizim sanatkarlarımızı pul topadigan joyi fakat toy. Toy bu yandan ki yani unutpuldan toydan pul topganini televizyonga olib beraveradigan bo'lsa u tirikchiligini qanday qiladi? Narxlari juda ham qimmat. Misol uchun ko'pchilik sanatkorlarimiz yaxshi-yaxshi qo'shiqlar qilgan. Aylantira olmaydi. Uni misol uchun aylantiradigan bo'lsa xalqimizga ma'qul keladigan qo'shiqlar ham bor. Nimaga u ijod qilmayapti degan savollar tug'iladi. Yo'q, u ijod qilib o'tiribdi. Uning 10 ta qo'shiq bor, yangi qo'shiq. Lekin u radio orqali yoki televizyon orqali ommaga qanaqa qilib eshitirsin? Endi eshitiraman deydigan bo'lsa televizyon narxi palon pul bo'yapti. Radio piston pul bo'yapti. Uni misol uchun qayerdan oladi? Xalqdan oladimi? Xalqqa palon pul deydigan bo'lsa, voy muncha qimmat ekan bu deydi. Bu televizyonga aylantirsinmi qo'shig'ini? Ya oila baksınmı, ne baksın? Doğru. Bana maşı sebeple sal anakamız kıyım yok kaldı sanatkarlarımız olsa. Şu üçün, misal üçün icat kılıçta devam ediyor atışıp da hamas kıvı oturup da yani. Onun yengeli bir şey edersin. Bana şu aytaylik bir yangi koşuk icra ettiğiniz, çıkardığınız. Bana şu koşukunu aylantırıp muhlisler yetkazış için tahminen kaçı summa harcat kılınırdı? Şu radyolar, televizyonlarda aylantırış. Ben misal için, ben adlıyım misal, 20 yıl koşuk. Koşuk oldum, 20 yıl olsa ham, o koşuğumuz ham radyoda aylantırma, ham televizyonlarda aylantırma. Bitti de mali bunu pulu getti, ben bunu hiç kaçan yaşarmayayım mı? Bitti o koşukka bitti mali bunu pulu getti. Misal için. Şimdi öyleyin, şimdi her bir koşukka ne iş bulundan pulu getti. Yani misal için onu hamasını nima qiladigan bo'lsangiz, u har bitta qo'shig'ingizga bittadan mashinani pul ketadigan bo'lsa, unda qani u to'g'risida. Shu uchun men o'ylaymanki, asosan san'atkorlarimizga yengillik kiritilsa, ularga shu televideniya orqali yo bo'lmasa radiolar orqali ularga yengilliklar berilsa, agar ijod qilishda biz ham misol uchun qolishmaymiz, harakat qilamiz, hammamiz qilamiz. Zo'r zo'r qo'shiqlarni qilish qo'limizdan keladi har bir san'atkorlar. Masalan deylik, san'atkorni mavqeyiga, uni ijro mahoratiga, qobiliyatiga, iste'dodiga qarab turib, unga yengillik yaratib, ya'ni san'atkorman deb yurgan o'sha qo'shtirnoq ichidagi xonandachalar televideniyaga boradigan bo'lsa, ularga qimmat narxda qilsinmaydi. Lekin iste'dodliligi o'ziga yarasha bir chegirmalarni taqdim etsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi, ha. Yaxshi bo'ladi, chunki hozir misol uchun ularni kasriga bu yoqdagi nima san'atkorlar ham qolib ketgan, qolib ketyapti-da. Sababi misol uchun ularga misol uchun ma'muncha qilib qo'ygan bo'lsa, bularga ham o'shuncha qimmat-ku. Shuning uchun demak, o'sha siz aytib o'tganingizdek bu san'atkorlarga sal nima qilib hammasiga chegirma qilib
agar shunday sharoit yaratib bersa, albatta bitta televideniyadan misol uchun qo'shig'ingizni aylantira olmaysiz. Bitta qo'shig'ingizni misol uchun televideniyaga berdingizmi, bitta kanalga berdingizmi, u promo hisoblanmaydi. Hamma kanalga berib chiqishingiz kerak. Hamma kanalda narx-navosi har xil. Misol uchun hammasiga har xil pul to'laysiz. Ularga hammasiga pul to'laganingizdan keyin bir kunning ichida o'zingiz qiladigan rasxodingiz ham juda katta summaga aylanib ketib qoladi. Endi har bitta televideniya bir chegirma qilib shu san'atkorlarimizga narxlarini tushirib bersa, albatta bu biz uchun qulaylik yaratilgan bo'ladi. Men u tekinga qilib bersin demayman. Bizga chegirma qilib o'shani katta chegirma qilib bersin. Yaxshi sharoit qilib bersin. Qani edi biz ham. O'shanda haqiqiy talentlar, haqiqiy iste'dodlar yuzaga chiqadi. Albatta. Albatta, bizning misol uchun qo'shiqlarimiz ham, bizning ham qo'shiqlarimiz misol uchun chet ellar eshitsa-da, bizning ham qo'shiqlarimizdan chet ellar olsa-da misol uchun palonchini qo'shig'ini olib aytishibdi, misol uchun biz xursand bo'lamiz. Bor shunaqa qo'shiqlarimiz ham bor. Lekin misol uchun uni aylantira olmaganmiz, uni reklama qila olmaganmiz. Misol uchun avtorskiysi mana misol uchun oddiy misol bilan tojikcha qo'shiq aytganman, avtorskiy naray naro deb tojikistonda tojiklar aytib yuborishgan. Umuman o'zimni qo'shig'im deb uni anaqa qilolmagan, sababi endi reklama qila olmaganim uchun o'sha endilikda mana tojikcha qo'shiqlarga hozir ruxsat bor, nima qildi, ruxsat bo'ldi. Xudo xohlasa o'sha qo'shiqlarimizni yangitdan muxlislarimizga o'sha taqdim etish niyatlarim bor.